Sizlarga bugun chidamliligi ancha baquvvat bo'lgan TK49 modelini ko'rsatib o'taman. Ko'rinishlari ancha uzun, габаритный, bemalol ikki kishini ko'tara oladi. Qo'shimchalarda kaskasi, zontiklari bor. Orqasi baraban tormoz bo'ladi. Oldi disk tormozda. Bu avtomat коробка, oldiga, orqaga, задний, sport rejimlari bor. Pultda ham, kalitda ham savat bo'laveradi. И balonlar широкий размер da. Ancha baquvvat narsa. To'liq quvvati 40 kilometrdan 80 kilometrgacha masofani bosib o'tadi. Do'konimizda bunaqa assortimentlardan juda ham ko'p. Kimga shunaqa modelimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda qoldirilgan nomerlarga aloqaga chiqishlaring mumkin. Naqdga va muddatli to'lovga ham chiqarib beraveramiz.